Assalomu alaykum. Xalqaro moliya institutlari mablag'lari hisobiga sement beton qoplamali ichki yo'llarni qurish loyihasining amalga oshirilishi to'g'risidagi ma'lumot bilan tanishing. O'zbekiston Respublikasi prezidentining sement beton qoplamali avtomobil yo'llari tarmog'ini kengaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 2022 yil 18-maydagi 249-sonli hamda Vazirlar Mahkamasining 2022 yil 27-dekabrdagi 723-sonli qarorlarining ijrosini ta'minlash maqsadida respublikada xalqaro moliya institutlari ishtirokida ichki yo'llarni yangicha yondashuv va xalqaro standartlar asosida sement beton qoplamaga o'tkazish bo'yicha qurish ishlari amalga oshirilmoqda. Mazkur qarorlar ijrosini ta'minlash maqsadida xalqaro moliya institutlari bilan muzokaralar o'tkazilib, loyihani amalga oshirish mexanizmlari kelishildi. Jumladan 240 million AQSh dollari miqdorida Osiyo taraqqiyot banki yangi mablag'larini jalb qilish hisobidan 2024-2026 yillar davomida amalga oshirilishi belgilangan. Loyihaning umumiy qiymati 304.9 million AQSh dollari. Shundan Osiyo taraqqiyot banki qarz mablag'lari 240 million AQSh dollari. O'zbekiston Respublikasi hukumatining ulushi 64.86 million AQSh dollarini tashkil qiladi. Sement beton qoplamali ichki yo'llarni qurish loyihasi 2-chi bosqichi doirasida xalq deputatlari Jizzax va Sirdaryo viloyatlari kengashlarining qaroriga muvofiq dastlabki manzilli ro'yxatlar shakllantirildi. Manzilli ro'yxatga ko'ra Jizzax viloyatida 83 km, Sirdaryo viloyatida 67 km uzunlikdagi jami 150 km sement beton qoplamali ichki yo'llarni qurish belgilab olindi. 2023 yil 29 dekabrda O'zbekiston Respublikasi va Osiyo taraqqiyot banki o'rtasida loyihani moliyalashtirish maqsadida 240 million AQSh dollari qiymatidagi qarz bitimi imzolandi. Loyihani amalga oshirish muddati 4 yil, 5 yil kafolatlangan ekspluatatsiya qilish davrini inobatga olgan holda 2023-2032 yillarni tashkil etadi. 2024 yil 12 yanvarda Vazirlar Mahkamasi tomonidan loyihani amalga oshirish yuzasidan yo'l xaritasi tasdiqlandi. Keyingi bosqichda qurilishi amalga oshiriladigan ichki yo'llarning dastlabki ro'yxati va qiymati shakllantirildi. Jumladan, Qoraqalpog'iston Respublikasi 62 km, Xorazm viloyati 67 km, Buxoro viloyati 61 km, Navoiy viloyati 61 km, Samarqand viloyati 60 km, Qashqadaryo viloyati 61 km, Surxondaryo viloyati 65 km. Toshkent viloyati 59 km, Farg'ona viloyati 62 km, Namangan viloyati 62 km hamda Andijon viloyati 71 km. Hammasi bo'lib 841 km, shundan maqbullashtiriladigan mablag'lar hisobidan amalga oshiriladigan qo'shimcha yangi loyihalar bo'yicha 110 km uzunlikdagi mahalliy va ichki yo'llar quriladi. Ushbu loyihalarning o'ziga xos xususiyatlaridan biri shundaki, barcha qurilish montaj ishlari mahalliy pudratchilar tomonidan amalga oshiriladi hamda texnik nazorat mahalliy konsultantlar nazorati ostida bo'ladi. Siz avtomobil yo'llari qo'mitasining navbatdagi brifingi bilan tanishdingiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.